Assalomu alaykum. Kanalimizning ashaddiy muxlislari va mehmonlari. Bugungi hikoyamiz shundan iborat. Bir kishi xotini bilan hech yaxshi chiqisha olmaydi. Uyda har kuni oddiy narsalar tufayli tortishuv bo'lardi. Kishi bu tortishuvlardan bezor bo'lib ajrashishni istadi. Bularning munozaralari tufayli ikki taraf oilaning ham orasiga sovuqlik tushdi. Er bir kun parishon holda maslahat so'rash uchun ko'pni ko'rgan odamlarning hurmatini qozongan bir ahli ilmzotning oldiga borib ahvolini aytdi. Shunda u zot: "Endi ajrasang ham hech bir o'zgarish bo'lmaydi. Nega? Bir oy umring qolibdi. Nima qilsang qil," dedi. Bu gapni eshitgan kishi dahshatga tushib, rangi oqargan holda chiqib ketdi. Yo'lda uchragan tanishlaridan rozi rizolik so'ray boshladi. Uyga qaytib, "Xotin kel. Shuncha payt seni xafa qildim. Yaxshi er bo'lolmadim. Haqqinga rioya qilolmadim. Meni kechir, mendan rozi bo'l," dedi. Xotini: "Tavba, bu odamga nima bo'ldi? Bunday gaplar gapiryapti ishqilib, tinchlikmikan?" deb unga rahmi kelib: "Begim, aslida siz rozi bo'ling. Men doim beodoblik qildim. Sizni ko'p ranjitdim." Ikkovining ham qalbi yumshab, ko'zlari yoshlandi. Keyin er xafalashgan qaynotasinikiga borib, ulardan ham yig'lab rozilik so'radi. Xotini ham qaynonasidan kechirim so'rab, endi uyda har kun jannatiy hayotda yashadilar va bir-birlarini hech ranjitmadilar. Lekin u kishi xotiniga muhtaram zot aytgani haqida hech gapirmaydi. Bir oy to'lishini sanay boshladi. Kunlar yaqinlashguncha yaxshiliklari ortar, kechalari ibodat qilar edi. Uning yaxshi ishlari ko'paygani sari xotinini ham, ikki oilaning ham munosabatlari iliqlashib, yaxshiliklari ortib bordi. Bir oy o'tdi. Ha, bugun o'ladi. Ertaga esa lekin o'lmaydi. Aniq bir oy demadi. Bir oy atrofida dedi. Balki bir necha kun hali bordir, deb o'ylab qoldi. Bir necha kun o'tdi, yana o'lmadi. Keyin u zotning oldiga borib so'radi: "Afandim, men o'lmadim. O'lish nimasi?" dedi u zot. "Afandim, siz bir oycha umring qoldi deganmidingiz? Demaganmidingiz? Bir oy bo'ldi, biroq men o'lmadim." Shunda u zot esa: "Birodar, men seni qachon o'lishingni bilmayman, lekin shuni bilamanki, o'lim haq. Bir kun albatta hammamiz o'lamiz. O'ladigan odam janjal nizo bilan hayotini zaharlamaydi. Hozirgi hayotingdan xursandmisan?" dedi u zot. "Ha, hech tortishmayapmiz. Hayotimiz juda ham yaxshi. Qani endi shunday davom etinglar," dedi u zot. U oilaning ikki farzandi bo'lib, gulday yashnab ulug'aydilar. Hayotimizdagi ko'p muammolar o'limning haq ekanini unutishimiz tufaylidir. Agar inson o'limni eslab, o'limni tez-tez eslab tursa, albatta hayoti o'zgaradi. O'limni unutgan odamning hayoti esa kayfi safodan iborat bo'lishi mumkin, lekin boradigan joyi je bo'lishi ham mumkin. Sog' va salomat bo'linglar. Kanalimizga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin.
bizni qo'llab-quvvatlagan barcha-barchaga katta rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.